Xo'sh. Nimaga bunaqa bo'lib ketyapti? Men tushunmayapman. Nuqul video olaman deganimda shunaqa bir problema chiqib turadi. Telefon kelyapti. Alo, eshitaman. Ey, Jo'ra, qayerdasan? Uyimdaman, uyimda o'tiribman. Tez borib qishloqni boshiga kel. Boboy kelgan, kutib o'tiribsan sovuqda. Mayli, hozir boraman. Bosh sovuq ham juda ham jonga tegdi. Qor yog'mayapti, lekin prosta sovuq aytgancha. Bachalaringa assalomu alaykum. Sizlar bilan men Jo'xa va sizlar meni yangi videomdasizlar. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Kanalga obuna bo'lish tugmasi ostida 6 ta kanal bor. Har birida o'tar videolar chiqib boradi. Shuning uchun hammasiga tez obuna bo'linglar va videoga like bosinglar. Gapni ko'p qilmasdan men tezroq bobomni kutib olishim kerak. Bobom ham shu sovuqda yetib keladimi? Nimaga sovuqda men uyimga keldi bobom? Bilmasam. Dam olishga kelgan desak, sovuqda dam bo'ladimi? Issiq joylarga ketsa bo'lmaydimi dam olishga? Tag'in yura olmaydi, aravada yuradi. Bosh yetmay turdi, mayli hozir borib qaysi jetel, mana shu jetel telefon qilganmidi menga. Hoy jetel, sen telefon qildingmi menga? Hoy qaravor. Ha, men telefon qildim. Boboy kutyapti qishloq boshida. Tezroq bor, sovuqda o'lib qoladi. Nafasingni yel uchirsin, nima bunaqangi yomon niyat qilaverasan? Hamma jetel shunaqa, men tushunmayman bori. Qayerga ketyapman? Bobom qayerda edi o'zi? Mana qishloqning boshida. Assalomu alaykum bobo. Va alaykum assalom. Bolam, nima meni o'ldirmoqchimisan bu sovuqda? Nima desam ekan? Mayli, meni tezroq uyingga yetkin. Mana mashinamga garaj qurib, qishloq juda ham sovuq ekan. Bir amallaylik. Mayli, davay uyimga yetaman, sizni ketdik. Xo'sh, bobo, mana uyimga olib keldim. Mana shu yerda o'tiring, tashqari chiqmang. Tushundingizmi? Sovuq o'lib ketasiz. Bolam, nima meni unaqa deyapsan? Men qahramon o'lmayman. Bobo, yig'lamang, endi yosh bola emassiz-ku. To'g'ri aytsan. Bor tezroq mashinamga garaj qur, mashinam muzlab qoladi. Bobo, mashinangiz gelikmi? Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Senga o'xshagan shotakni bobosiman, bor tezroq garaj qur. Senga o'xshagan shotakni bobosiman, bor tezroq garaj qur. Bo'ldi bobo, mana ketyapman. Stop. Men bobo narsalarimni olish esimdan chiqibdi, qarang. Tak, men bu yerdan tapporimni olaman, kirkamni va belkuragimni olaman. Endi to'g'risini aytsam, bu narsalar bo'lmasa bilasiz, qurib bo'lmaydi. Tezlash, bu sovuqda qotib qoladi mashinam. Bo'ldi, o'zingiz ham o'ylamaysiz, mashinangizni o'ylaysiz faqat. Bobom giligi bor ekan, onasini ham menda arava mashina tugul, oddiy arava ham boshqa. Buvamda ham nogironlar aravachasi bor, ham haqiqiy arava bor. Ko'ryapsizlarmi? Juda ham boy bobom. Menda esa hech narsa yo'q, attang juda ham yomon, juda ham yomon. Kelik turishini qarang. Mars rossiyskiy nomermi? Bobom Rossiyada yashaydimi? Bilmadim. Bobom qayerda yashashini o'zim ham bilmayman. Juda ham g'alati-ku, bobomning qayerda yashashini bilmasam. Qanaqa nevara bo'ldimi? Bobomning qayerda yashashini bilmasam. Xo'sh, bu mashina garajni qayerdan qursam ekan? Uyimning yon atrofida tekis joyda o'zi yo'q. Bu gelik nima bunaqa sekin yuradi? Nima toshbaqqalar avlodidan tug'ilganmi bu? Bilmadim. Juda ham sekin yurar ekan, qaranglar. Oho, вообще-то sekin. Tez yur va yaramas gelik. Tak. Asta. Sal qoldi uyga kirib ketganda bormi? Bobomning o'rniga mashina kirib ketishi mumkin-da, keyin mashinasi bilan o'tirardi bobom ichkarida. Tak, asta, mana shu yerga joylashtirsam, menimcha yaxshi bo'lsa kerak. Xo'p, asta, agar polizimga kirib ketadigan bo'lsa, dabdalaman, poliz qolib ketishi mumkin. Aytgancha polizimdagi hosillarni yig'ishtirib olishim kerak, sovuq urib ketadigan bo'lsa, dabdala bo'lib ketadi. Mayli, hozir garajni quraylik, keyin poliz masalasini hal qilamiz. Bizga oddiy обычный daraxtlar kerak yoki aytgancha nega daraxtdan qilsak ham bo'ladi. Chunki nega daraxtdan qilsam o'zi qora rangda issiqlikni tortadi, lekin xunuk bo'lib qoladi. O'shaning uchun oddiy daraxtdan bosib o'ramiz. Tak, tezroq yugurishim kerak. Sovuqda sakrab yugurmasam, vobshe qotib qolyapti odamga. Juda ham sovuq o'tyapti. Sizlarda ham sovuqmi? Kommentariy yozinglar, qani ob-havo sizlarda qanday? Bizda silishkim sovuq, ko'ryapsizlarmi? Turib bo'lmaydigan sovuq. Bobom 2 minut ko'chada qolib ketganga menga baqir-chaqir qilyapti. Sen yetib kelmading. Sen tezroq kelganingda balki men sovuq qatmasdim. Sizda ham boshqa gaplarni aytyapti. Sizlarda ham bobolaring shunaqa deydimi? Yo, bobolaring bormi o'zi degan savol bor. Tak, endi bunaqa gaplarni aytishim to'g'ri. Tak, uzr hammadan uzr so'rayman. Albatta like bosinglar bu gapim uchun. Like bosish bu prosta tekinish. Sizlar esa tekinish qilginglar kelayotgan bo'lsa like bosinglar. Tak, daraxt yetmaydi. Yana olib kelish kerak. Men bu yerdagilarni ham olib ketaylik. O'zi umuman olganda pechkaga yoqish uchun ham daraxt olib borishim kerak edi. O'shaning uchun biroq daraxt olishga harakat qilaman. Tez daraxtlarni olish kerak. Nechta bo'ldi? 25 ta bo'libdi hali. Hali ham yetmasa kerak garaj qurishga. Ko'proq yetish kerak baribir.
Tak, yana 2 ta ham 3 ta daraxt olib olsam, menimcha yetib qoladi. Mana shu katta daraxtni bitta o'zini olsam ham yetadi. Mayli, mana shuni o'zini olaman. Keyin bir ikkita narsalar olishim kerak, ya'ni tosh olishim kerak. Bir ikkita narsa deganda aynan bir ikkita narsa emas, tosh o'sha bir ikkita narsaning nomi. Prosta bir ikkita narsa deb nomini qisqartiryapman. Sizlarga bilmayman aynan nima deb tushuntiryapman, o'zim ham tushunayotganim yo'q. Mayli, hozir shaxtaga kiramiz. Juda ham sovuq ko'ryapsizlarmi? Yerlar o'sha muzlab rangi o'zgarib qolgan. Oldin yashil edi ranglar. Kuzda lekin sariq bo'lgandi. Endi mana qishga o'tib oqarib boshladi hamma yoq. Bu juda ham yaxshi. Qor yoqmayapti, lekin qor yoqqanda zo'r ish bo'lardi. Aynan qachon qor yoqishini men bilmayman, chunki buni bilishim uchun men ob-havo ma'lumotlarida ishlashim kerak. Ob-havo ma'lumotlarida esa ishlamayman. Tak, yana bir ikkita olsak, menimcha yetib qoladi. Tak, okey. Muhimi kech bo'lib qolmasa bo'lgani, chunki kech bo'lib qoladigan bo'lsa, kechasi ishlash juda ham yomon. Kechasi juda ham bundan battar sovuq bo'lyapti. Polizimdagi hoslarimni yig'ishtirib olishim kerak. Oho, quyosh botishga shaylanyapti. Quyosh qachon botarkan, botmay tursin, o'zi ham quyosh. Men polizimdagi ishlarimni tugatib olishim ham kerak hali beri. Tak, garajni qanday usulda quramiz? Tak, mana bu yerga tosh qo'yadigan bo'lsam, dabdalasi chiqib ketadi. O'shaning uchun hozir bu yerga bitta daraxt, bitta, 3 ta, 4 ta daraxt qilamiz. Tak, bir amallab pastga bir amallab tushmoqchi edim, ammo bir amallab tusha olmadim. Mayli, qanaqa bo'lsa ham tushdim-ku. Tak, bu yerga bu qo'limga nima bo'lgan? Qo'lim yog' yalaganmi, nima bo'lib ketgan? Tak, bu yerga bitta qo'yamiz. Xo'sh, endi bu burchakka ham bitta, 2 ta, 3 yo tagiga ham ana qo'yishim kerak edi o'zi. Tagiga ham yog'och qo'yishim kerak edi, daraxt. Tak, o'shaning uchun mana dahshat cho'tki bo'ldi. Bu yerga ham bitta daraxt, bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta emas, 3 ta bo'lish kerak edi. Tak, menimcha normali bo'ldi. Xo'sh, yaxshi. Xo'sh, ana endi o'rtaliqqa taxta qilishimiz kerak. Taxtalarim ko'p. Mana shuncha taxta bor. Mana shu taxtalarni birma-bir qo'yib chiqamiz. Okey. Tak, tezroq. Yana bir qator qo'yish kerak ekan bu yerdan. Shu sovuqda ishlash menga zarilmadi, lekin iloji yo'q, chunki bobom aytgani uchun qilishim kerak. Chunki bobom agar aytganini qilmasam, boshqa uydagilarimga, dadamga, oyimga aytib beradi. Bu esa juda ham yomonki, ular meni uradi. Bilmaysizlar-da ular qanaqa urishini. Короче, sizlar bilishinglar uchun sizlar ham u og'riqni his qilishinglar kerak. Okey. Xo'sh, yaxshi. Tak, normali. Bunaqa garajni hali hech kim umrida birinchi marta ham tugul, yarminchi marta ham qurmagan, chunki buni faqat men quryapman. Voy, asta tushish kerak. Menimcha juda ham yaxshi chiqdi deb o'ylayman. Ana endi tezroq polizimni yig'ishtirib olishim kerak. Tez polizni yig'ishtirish kerak, chunki polizda hosillar muzlab qolgan bo'lishi mumkin. Tak, bobo o'tiribsizmi? Bolam, o'tiribman, boshqa nima ham qilardim. O'tirib turing, hozir men polizimdagi ishlarim bor, polizimni yig'ishtirib kelay. Bolam, tezlash, mayli, men o'tirib turaman. Sizga hali pechkasi berishim kerak. Sovuqda o'tiribsiz. O'zim ham sovuqqa o'tib ketyapman, lekin baribir sizga ham qanaqa, qayerga chiqib ketyapman? Polizma berdik. Tak, tez olish kerak. Voy, quyosh botishiga ozgina qoldi. Ko'ryapsizlarmi? Agar quyosh botib qoladigan bo'lsa, kechasi ishlashimga to'g'ri keladi. Kechasi esa вообще-то sovuq bo'lib ketadi. O'sha qaranglar, mana bu yer, muzga aylanyaptimi? Yer muzlayapti. Obbo, hozir tez. Yer muzlab qolyapti. Bunaqada hosillarimni sovug'irib ketadi-ku. Qanday hosil olaman? Okey, asta. Voy, yaxshi sozlasa bo'lar ekan, qaytarib. Tak, buni qaytarib sozlaymiz. Tak, tez bug'doylarni ekamiz. Tez muzlab qolma, faqat iltimos yer, iltimos muzlab qolma. Muzlab qolsang dabdala bo'lib ketamiz. Tak, bu yerga kartoshkalarni o'rta qatorga ekamiz, chunki bo'yi past kartoshkalarning bo'yi pastlar doim o'rtada turadi degan joy yo'q. Mana shu yerga ekib qo'yaman, короче. Tak, endi bu yerga sabzilarni ekamiz. Sabzilarni, tak, normal. Sabzi. Okey, juda ham ajoyib. Tak, xo'sh. Ana endi ichkari kirishim kerak. Bobom nima qilyapti ekan kech bo'lganda? Bobo, o'tiribsizmi? Bolam, bir joyda o'tirib zerikib ketdim, to'g'risini aytsam. Zerikmang, hozir sizga короче pechka yasab beraman. Tak, pechka yasaymiz. Versayim qaniydi, mana shu yerda ekan. Tak, xo'sh. Tak. Okey, mana pechka toshlarimni tashlab bobo, hozir 3 sekund kutib turing. Tak, yoqish uchun yog'och olamiz. Bobo, mana hozir oyog'ingizni yoniga qo'yib beraman, kakras isinib o'tirasiz, xo'pmi? Bolam, xo'p. Tak, buni qo'yib yarim berib qo'yamiz. Mana cho't yonib turadi hozir. Bo'ldi, bolam. Gap yo'q, zo'r qilding. Zo'r qilaman o'zi. Tak, nima demoqchi edim? Yana nimadir o'ylab turgandim hozir. Obbo,
daraxt kerak menga. Yo'q, nimagadir to'g'risini aytsam, "Iya, bobom qani?" Bobom ko'chaga chiqib ketdimikan? Hozir telefon qilaydi. Alo, bobo qayerdasiz? Bolam hojatxonaga chiqqandim. Hozir qaytaman. Ha, bo'pti. Korоче, jigarlar, bugungi video mana shundan iborat edi. Bobom qanday chiqib ketgan? Stop! Qanday chiqib ketdi bobom?